Ajrashaylik. Guruch tirikmi? Ana sizlar guruchlarni ko'p suv icharkanda biza deziradan qilib o'rganganmiz. Lazerda yeyishgansizlar-da. Biz ham kelin bo'lgan ekanmiz. Guruchdan ayb topmagan ekanmiz. Bu ham bahonada. Ajrashaylik. Sen nega jim turing? Bitta plyus qo'shmabsan-da, 18 plyus bo'lardi. Ajrashaylik. Nimaga? Duxobkalar yaxshimiz ekan. Olov bermadi, shishmadi. O'zi qancha tuxum solganman man. Biz ham mana shu duxobkada tort pishirganmiz. Po'rsiqday, po'rsiqday bo'lardi. Bahonada. Ajrashaylik. Jimishib. Ajrashamiz, ey. Nimaga yana? Tandiringiz qiyshiq, nonimni kuydirib yubordi. Bahona bu. Tandir yappa yangi, xo'pmi? Ajrashaylik, ey. Ajrashib ketaylik. Nega? Mana moshinkangiz bo'lmaydi. Otangiz ishtonini rangini ko'ylagingizga urib yuborgan. Bavi parashugida yo'q. Xomashyosi Germaniyadan olib keltirilgan. Shunday tog'oraga qaynagan suvni solasan, ko'ylaklarni, kiyimlarni shunday uvitib qo'yasan, dog'larni hammasini ketkazadi. Oq kiyimlarni oppoq qiladi, allergiya ham chaqirmaydi. Shunday yuvgin, bo'taloq. Biz bechora o'zi buyani kulida yuvardik. Oppoq bo'lardi. Bahonada. Onangiz ovozini o'chiradi. Onadan ketma. Onadan ketma. Qanaqa onadan ketyapman, ovozini o'chiring deyapman. Ona, Ha, xush kelibsizlar mehmonlar. Qani to'rda o'tinglar. Yaxshi keldinglarmi? O'ting, o'ting. Kelin. Labbay. Oshni o'zim qilaman, sharmanda qilasiz. Ajrashamiz. Bugunmi? Bugun payshanbami? Opa, biz osh yegan keldik, shovla qildingizmi? Olov pasib qoldi-da. Qilolmayman deylar ayajon. Sen guruchni bahona qilyapsan, siz olovni bahona qilyapsizlar. Tan olib qilolmayman deylar bahona qilmasdan.